Mana Ozodan oldiga kelyapman. Sochimni oldirgan bilmaydi hali. Hozir uni reaksiyasini bilamiz, qani. Nima deydi? Animabman. Hammaga assalomu alaykum. Yo, вообще boshqa odamga o'xshab qolibdilar. Ну, yarashibdi. Ну, chiroyli. Yaxshi. Чётки. Bunaqa soch hech kimda yo'q. Aka, nimadir dengchi, siz ham. Yarashibdimi? Kalga olib tashladim. Blogerlikni boshlanishida qo'llab-quvvatlab turing, aka. Nima qilvalding, nima qilvalding, asabimga tegibsan yana, uf. Ye. Baho bering sochga. Gap yo'q, lekin zo'r bo'libdi sochingiz. Maniki yaxshiroq deb o'ylayman. Hazil, hazil. Lekin chiroyli chiqibdi. Assalomu alaykum, Imon opcha, qandaysiz? Charchamayapsiz? Emishni qarang, emishni sochni. Yarashibdimi? Bu Ay, Imon opcha. Chiroyli bola bo'lib qolibmanmi? Har doimgidan. Tushunmadim, bu chachni nima qildingiz? Chachmas уже, bu choch bo'lib qolibdi-yu. Zo'r, zo'r, lekin yoqdi, qanaqadir необычный.